Qo'lma qo'l. Mana asl ovchiligi tushlik Shofir. Oshpazimiz Toyir akamiz. Bundan ham martabalaringiz ulug' bo'lsin, do'stim. Yashang. Ko'pchilik rizq nasibasi. Aka, o'tiring, keling. Keling. Darsiga zo'r joy. Ikkovoram, shovoram. Ikki or. Zagan yetadimi? Ikkovoram turli hozir ikkovoram. Ikkovoram turli. Hasan akam zo'rroq. Pirani jamoasi mana alohida Pirani. Abdugaffar aka bormi rezultatlar? Doniyor. Barakalla. Ey Doniyor. Bu yoqqa olib kel uyga. Mahmud aka nima bo'lyapti? Короче, xoshu Barakalla. orchasi yo'qmi? Mana qadrdonlar, haqiqiy asl ovchilar jamoasi Furqatboy mana. Asl ovchilar jamoasi. Tushlik vaqti. Birinchi qismimiz tugagan, ikkinchi qismimizga hozir start beriladi. Tushlikdan keyin xudo xohlasa. Duo qilib turinglar qadrdonlar. Shuncha odamni yig'ib, shuncha harakat qilishni o'zi bo'lmadi lekin. Rahmat hammalarga.